foydalanuvchilar, xo'p, darsimiz davom etadi. Demak, sizlar bilan maketimizning mana bu qismini sizlar bilan qilib ko'ramiz. Demak, birinchi navbatda mana bu background qismidagi rasmni biz eksport qilib olishimiz kerak bo'ladi. Buning uchun, xo'p, demak, mana bu yerda xo'p, mana 2 marta bosasiz, mana shu ko'k joyga mana bosildi. Xo'p, bosilgandan so'ng mana bu yerda rectangle 25 tusiga bosasiz. Xo'p, demak, bu yerda inspect o'tganingizdan keyin bu yerda mana buni bosasiz va bosganingizdan keyin mana bu yerda image chiqadi. Mana shu image ustiga bir marta bosasiz, bizlarda alohida oynada ochib beradi kachisvali variantda va buni mishkan o'ng tarafdan bosib save image as qilamiz va buni men export qilib oldim newsletter bg jpeg. Mana shunaqa qilib yozib siz ham export qilib olasiz. Xo'p. Demak, export qilib olganingizdan so'ng, demak, biz kodimizni yozishni boshlaymiz. Demak, bizlarda umumiy ko'rinishda bitta umumiy div va mana bu ikkalasini o'zi bitta umumiy div va buni o'zini bitta aytaylik, misol uchun heading 2 h2 ning ichida bular form tagining ichida yozib ketaveramiz. Xo'p. Demak, boshlaymiz. Birinchi navbatda HTML kodimizni yozib olamiz. Buning uchun, xo'p, bu yerda xo'p, section xo'p, section newsletter deb nomlaymiz. Newsletter. Xo'p. Mana endi buni ichida bitta ikkalasini mana bu ikkalasini umumiy divga olishimiz uchun biz aytaylik bitta newsletter wrapper deb nomlasak bo'ladi. Newsletter wrapper. Xo'p, mana nomlab oldik. Ana endi biz mana buni o'zini h2 ning ichida yozib qo'yamiz. Misol uchun h2 newsletter. Xo'p, hozir bu yerda caps lock yo'q qolibdi. Xo'p. H2 newsletter title deb nomlaymiz, title. Va buni ichida biz birinchi navbatda mana bu subscribe to ourni bu yerga tashlaymiz va buni ichidan keyin span ichida ham bitta nima yozib olsak bo'ladi. Misol uchun bunga ham klassga newsletter newsletter title strong deb nomlasak bo'ladi. Qalin ko'rinishda bo'lgani uchun. Xo'p, bu yerdan newsletterda o'zini olaman va mana bu yerga tashlab qo'yaman. Mana tashlab qo'ydim. Xo'p, ana endi qarang, bizlarda mana bu input qismimiz yuqorida ham bor edi. Mana buni o'zini yuqoridagini kopirovat qilib olamiz. Xo'p, yuqorida biz yozgandik, faqat HTMLni kopirovat qilib olamiz. Xo'p, demak, bu yerda xo'p topishimiz kerak bo'ladi o'shani. Demak, mana form. Mana shuni kopirovat qilib olaman mana button bilan. Xo'p, kopirovat qilib oldim. Demak, Ctrl S bosdim. Xo'p, ana endi Ctrl C ni bosdim aniqroq. Xo'p, ana endi biz bu yerda xo'p, H2 dan keyin uni tashlaymiz. Mana tashladim. Xo'p, ana endi keling, bu yerda search degan joyni o'zgartirib chiqaylik. Shuni Ctrl D ni bosaman, avtomatik tarzda belgilanib ketaveradi bizda. Xo'p, demak, bu yerda uning nomini aytaylik, misol uchun subscribe deb nomlab qo'yamiz. Xo'p, bo'ldi va mana buni nomini newsletter newsletter subscribe bo'la qolsin. Xo'p, newsletter subscribe. Mana bo'ldi. Xo'p, ana endi bizlarda bu yerda xo'p, placeholderga Demak, placeholderda your email address deb yozamiz. Xo'p. Demak, bu yerda your email address. Xo'p, va mana bu yerda type'ni email'ga almashtirib qo'yamiz. Email. Xo'p, va bizlarda mana bu rasmni o'chirib tashlaymiz. Bizlarda rasmni o'rniga send deb turibdi. Mana bu yerda ko'radigan bo'lsak, send yozilib turibdi. Mana yaqinlashtirib ko'ramiz, send. Xo'p, ana endi, demak, mana biz HTML kodimizni yozib oldik. Mana bu yerda strong bo'ladi. Strong emas, strong. Xo'p, demak, mana biz HTML kodimizni yozib oldik. Bir marta saqlayn qilamiz va buni brauzerda ko'ramiz endi. Xo'p. Demak, mana bizlarda pastda joylashibdi. Xo'p. Ana endi keling, bunga stil berishni boshlaymiz. Demak, buning uchun birinchi navbatda biz blog papkasini ichida, xo'p, bu yerda SAS'da blog ichida bitta yangi xo'p newsletter SAS degan bitta papka ochamiz. Mana ochdim va bu papkamizni biz
Hop, stylus Sasga export qilib qo'yishimiz kerak bo'ladi ana endi. Hop, demak mana buni o'zini olaman. Hop. Mana buni o'zini olaman. Kapirat qilib olaman va bu yerga pastga tashlaymiz. Demak, mana tashladim va bu yerda buni yozib qo'yaman. Newsletter. Newsletter va hop, mana shuni kapirat qilib yana bu yerga tashlayman. Mana bo'ldi. Hop, saqlayin qilib qo'ydim. Endi buni yopib qo'yamiz. Hop, ana endi keling. Bizlar hozir bu yerda settings sasni o'chiramiz bu yerdan. Hop, va mana bu yerdan buni bu tarafga olib o'tamiz. Hop. Ana shunday. Hop. Keling, o'zimizga ish joyimizni sozlab oldik. Hop, ana endi boshladik. Demak, biz birinchi navbatda newsletterimizga berishni boshlaymiz. Hop, maketga o'tamiz. Demak, keling, bu yerdan birinchi navbatda mana buni tanladim o'zini. Hop, shiftni bosib tanladim. Hop, shiftni bosib tanladik. Hop. Bu yuqoridan ko'rib turibmiz 98 piksel, pastdan 87 piksel. Xo'p, demak padding beramiz bu yerda. Xo'p, newsletter. Xo'p, newsletter. Xo'p, newsletterda ichida misol uchun padding. Xo'p, padding. Demak, bizlarda 98 piksel, o'ng tomondan 0 piksel, past tomondan 87 piksel va chap tomondan 0 piksel. Saqlayin qildim. Xo'p, ana endi ko'ramiz. Demak, bu tarafga o'tamiz. Demak, mana pastda bizlarda joy tashlandi. Xo'p. Ana endi keyingi qiladigan ishimiz backgroundga bunga image berishimiz kerak. Demak, buning uchun biz xo'p, background image dan foydalanamiz. Background image. Demak, background image bu yerda URL, URL da ichida iki qo'yish tugmasini ochamiz va buning ichida endi biz nimamiz yozishimiz kerak bo'ladi. Image, image papkamizning ichidagi bizlarda newsletter, newsletter, newsletter bg.jpg. Xo'p, saqlayin qilamiz, ko'ramiz. Demak, bizlarda hozir rasmimiz bu yerda chiqmadi. Xo'p, demak hozir bu yerda rasmimizni nomini ko'rib olishimiz kerak bo'ladi. Demak, bu yerda to'g'ri yozdikmikan? Xo'p. Newsletter bg.jpg. Xo'p. Demak, keling, mana bu yerda buni o'chirib, to'g'ri qaytadan qilib ko'raylikchi. Xo'p. Bu yerda hozir newsletterda o'ziga background image beryapmiz. Demak, URL image. Xo'p. Xo'p, mana buni o'chirib qaytadan yozib ko'rishga harakat qilib ko'raman. Xo'p, image. Image de ichida bizlarda image emas, image papkasini ichida newsletter, news letter bg.jpg. Xo'p, va ikki nuqtani yopamiz, saqlanib qilamiz. Hozir bu yerda nimagadir o'xshamayapti rasmimiz. Xo'p. Mana shu yerga bitta boshqa rasm qo'yib ko'rsakchi, mana misol uchun aytaylik slayd. Xo'p. Slayd nuqta jpeg. Saqlanib. Bunda ham o'xshamadi. Keling, bitta mana bu hotel sasda misol uchun sinab ko'ramiz, misol uchun. Xo'p. Bizlarda hotel grid bor edi. Hotel grid. Demak, hotel grid ichida aytaylik background image, background, background image. Xo'p, URL. Demak, bizlarda image papkasini ichida joylashgan slide nuqta. Xo'p, slide nuqta aytaylik jpeg. Xo'p, saqlayib qilaman. Endi ko'raylikchi. Demak, mana bu yerda mana orqa qismida mana rasm chiqdi. Ko'rib turibsiz, bu yerda ishlab turibdi. Lekin xuddi mana shu ko'rinishi keling. Mana newsletter yozib ko'raylik. Newsletter. Newsletter. bg.jpg. Xo'p, saqlayin qilaman. Demak, mana bu ham bu yerda buni ham ochdi. Xo'p, demak, mana shuni o'zini kopirovat qilib olamiz. Hozir bu yerda keltiril X ni bosdim. Xo'p, va mana bu yerga tashlaymiz mana shu narsani. Xo'p. Bu yerda background emas, background bo'ladi. Shunga xato yozgan ekanmiz-ku.
Mana endi ochdi. Xato qilgan ekanmiz. Xo'p, mana buni o'chirib tashlaymiz endi. Xo'p, saqlayman qilib qo'ydim. Demak, mana bizlarda rasmimizni ochib oldi. Xo'p, ana endi bu yerda yozamiz background repeat. Background repeat no repeat. Xo'p. Background background size cover berib qo'yamiz. Background size cover ve background position ya center berib qo'yamiz. Background position ya position, ya'ni uning pozitsiyasiga center berib qo'yamiz, saqlayn qilamiz. Xo'p. Demak, mana bizlarda yaxshi ko'rinishda joylashgan. Xo'p, ana endi keling, bunga background color beradigan bo'lsak, demak, qarang, bu yerda maketimizga o'taman. Demak, mana bu o'zi dastlabki ko'rinishda bizlarda mana bu dark deb nomlagan edik mana bu rangimizni va bu yerda shunchaki RGB-ga 0.8 berib qo'ysak bo'ldi. Xo'p. Buning uchun nima qilamiz? Background color-ga xo'p, demak RGBA va bu yerda dark deb yozamiz va virguldan keyin 0.8 yozamiz. Bu 0.8 nima uchun? Mana hozir ko'rsataman. Mana bu yerda mana uning opacity'si 0.8 ko'rinishda turibdi. Demak, xo'p. Bu yerda buni hozir bu yerda ishlamaydi. Buni sababi biz buni pseudo elementda sinab ko'rishimiz kerak edi. Mana misol uchun hozir bu yerga position relative, hop, position relative va mana bu yerda centerdan keyin biz demak ampersand before beforedan keyin mana buni yozamiz. Ana endi o'xshaydi. Xo'p. Saqlayn qilamiz. Xo'p, hozir bu yerda bunga ham position berishimiz kerak bo'ladi. Position. Xo'p, position absolute. Absolute. Xo'p. Top 0, top 0, bottom 0. Xo'p, right 0 va left 0. Left 0 va viska 100%, viska 100% beramiz va height'ga ham 100% berishimiz kerak bo'ladi, 100%. Xo'p, saqlayn qilib ana endi ko'radigan bo'lsak, demak, bizlarda hozir bu yerda nimagadir nima qabul qilmayapti. Xo'p. Background call, background color R RGBA. Xo'p. Keling, mana maketimizda mana buni o'tib mana buni o'zini kopirovat qilib bitta tashlab ko'raylikchi. Xo'p. Yana bitta narsa bor edi. Sizlar bilan mana bu content degan narsa обязательно bo'lishi kerak edi bu yerda. Content tashlab ketdik. Buni saqlab qilib qo'ydim. Demak, endi ko'raylikchi, mana ana endi o'xshadi. Demak, pseudo elementlarda after va before da content har doim bo'lishi kerak edi. Buni oldingi darslarda sizlar bilan ko'rib chiqqan edik. Xo'p, ana endi sizlar bilan keyingi qiladigan ishimiz, demak, bu rangini, xo'p, newsletterda o'zini misol uchun bu yerda colorga light berib qo'ysak bo'ladi, light. Xo'p. Demak, bizlarda keling, ana endi bu yerda hozir buni yopamiz. Bu yerdan light'ni o'chirib turaylik vaqtinchalik. Xo'p. Buni o'chirib turamiz. Xo'p. Mana endi biz hozir stil berish navbatimiz newsletter wrapper'ga beramiz. Xo'p, buni kichiklashtirib olaylik, o'zimizga moslashtirib. Demak, mana bu yerda ampersand wrapper, ampersand wrapper position relative. Xo'p, position relative. Xo'p. Ana endi buni berayotganimiz sababi biz hammasini bitta qatorga qilib olishimiz kerak. Display flex, display flex, display flex. Xo'p, saqlayn qilamiz. Qilamiz. Demak, mana hammasi bitta qatorda bo'ldi. Xo'p, ana endi display flex bo'lgandan keyin align items qilamiz, ya'ni horizontal bo'yicha uni tekstlab olamiz. Center va justify content space between. Justify content space between. Space between. Saqlayn qilamiz, ko'ramiz. Demak, mana bizlarda joylashdi. Xo'p, ana endi maketimizga o'tamiz. Demak, bu yerda hozir shift bilan buni tanladim va buni tanladim. Xo'p, buni tanladim. Demak, uning max visi 731 pikselni tashkil etar ekan. Xo'p. Demak, bu yerda
Keling mana shuni hozir borderga olib qo'yaylik bitta. Border bizga ko'rinishi uchun solid right. Va ana endi buni max visi bizlarda 731 pikselni tashkil etar ekan 731 piksel. Сохранить qilamiz. Xo'p, demak ana bizlarda ko'rindi. Va endi buni biz mergingga auto berib qo'yishimiz kerak. Shunda bizlarga teng o'rtada tekislanadi. Xo'p, merging auto. Сохранить qilamiz. Mana ko'rib turibsiz, o'xshadi. Xo'p, ana endi keyingi qiladigan ishimiz, demak, bizlarda bu yerda newsletter title. Xo'p. Demak, ampersand title. Ampersand title. Demak, bu yerda display flex, display flex. Xo'p, keyin xo'p, hozir mana bu ikkalasi bir qatorda turmasligi kerak, chunki maketimizda mana ko'rib turibsiz, newsletter pastda joylashgan. Buning uchun flex direction beramiz, flex direction column. Xo'p, usun bo'yicha to'g'rilab beradi bizga. Mana. Xo'p. Ana endi bunga colorga ana bu yerda light berib qo'ysak bo'ladi, light. Xo'p, demak mana o'zgardi. Xo'p, ana endi keling buni shrift o'lchamlarini bu yerda ko'rib olaylik. Demak, mana bu o'ng tarafda pastda xo'p. Bu yerda mana buni bosib qo'yamiz. Demak, mana buni olamiz. Xo'p. Oldim. Demak, bu yerga tashlaymiz. Mana tashladik. Ortiqcha narsalarni o'chirib tashlaymiz bu yerdan. Xo'p. Va buni mana to'g'lab qo'ydim. Xo'p, saqlab qolaman. Ko'ramiz endi. Demak, mana bizlarda o'zgardi. Xo'p, ana endi keyin mana buni tanlayman. Buni shrift o'lchamlarini olamiz. Xo'p. Mana bularning hammasini olamiz. Xo'p, ana endi buni klassi bizlarda nima deb nomlagandik? Newsletter title strong. Xo'p, mana buni ichidan bo'lar ekan, demak, ampersand strong. Va mana bu yerga tashladik. Xo'p, buni o'chirib qo'yamiz. Demak, bularda tekislab olamiz. Mana saqlan qilamiz. Demak, ko'ramiz yana endi. Mana bizlarda o'zgardi. Xo'p. Yaxshi. Ana endi keling, mana bu inputimizni sizlar bilan stil berishni ko'rib chiqamiz. Demak, inputimizni biz umumiy nimasini subscribe deb nomladik. Demak, bu yerdan yozishni boshladik. Xo'p. Demak, subscribe. Xo'p. Subscribe. Subscribe. Xo'p, albatta bunga position ishlatamiz. Position relative, position relative. Demak, bu yerda biz uning o'lchamini ko'rib olishimiz kerak. 350 pikselga 55. Demak, vis 300 350 piksel, height 55 piksel. Xo'p. Xo'p, hozir bu yerda buni pastga tushirib qo'yamiz. Saqlanib qildim. Xo'p. Demak, bu yerda border radius qancha berilgan ekan? Xo'p, yaqinlashtiramiz buni. Bu yerda border radius berilgan 4 piksel ekan. Xo'p, bu yerda xo'p, demak, border radius 4 piksel saqlanib. Demak, mana bu yerda hozir border bo'lib turibdi. Mana borderni o'chirib qo'yishimiz kerak. Shunchaki borderga nam berib qo'yamiz. Border nam. Saqlanib qilamiz. Bu yerda biz hozir bunga border nam bermaymiz. Bu bunga shunchaki border radius berdik va overflow hidden berib qo'yamiz. Bunga hozircha bo'ldi. Bunga boshqa narsa, boshqa stil bermaymiz. Overflow hidden. Xo'p, saqlanib qilib qo'ydim, bo'ldi. Xo'p, ana endi biz mana bu yerda inputimiz bor. Ya'ni subscribe input. Xo'p. Ampersand input. Ampersand input. Xo'p. Demak, bu yerda biz position absolute, position absolute beramiz endi. Chunki umumiy divga relative berilganda bunda absolute ishlatamiz. Demak, visga 100%. Demak, inputimiz 100% bo'lsin va height'imiz ham shu 100% bo'lsin. 100%. Saqlaning. Demak, hozir bizlarda aha. Xo'p, bu yerda to'g'ri yozdimmi mana? Bu yerda joyni almashtiramiz-ku.
Mana buni nomini olib, bu yerga tashlab qo'yay. Xo'p, endi ishlaydi bizda. Mana ana endi ishladi. Xo'p, hozir biz bu yerda nomini xato yozib, nima uchun o'zgarmadi deb hayron bo'lib turibman. Xo'p. Demak, o'zgardi. Ana endi biz keyin yig'laringan ishimiz bu yerda mana bu tekstimiz qancha masofada joylashgan shuni ko'ramiz. Bu yerda tekstimizni belgilaymiz. 33 piksel. Demak, padding left. Padding left. Padding left. 33 piksel. Saqlayn qilamiz. Ko'ramiz. Demak, mana tekstimiz o'zgardi. Xo'p. Ana endi keyingi qiladigan ishimiz, demak, bu yerda buttonimizni o'ziga beramiz. Xo'p, bu yerda demak, keling bunga inputni o'ziga borderni nanga tegib qo'yamiz. Xo'p, mana ko'raylik, ko'rsak, ana endi bizlarda yo'qoldi. Xo'p. Ana endi keling, biz mana buttonimizga beramiz, demak. Mana buni o'zini oldim. Xo'p, demak, bu yerda ampersand bilan ishlatamiz ekan. Ampersand button. Xo'p. Bunda ham position absolute bo'ladi albatta. Position absolute. Xo'p. Absolute. Demak, bunga right 0, right 0, top 0. Xo'p, saqlayn qilaman. Va mana bizlarda chiqdi. Xo'p, va mana height'ni to'liq egallanish uchun 100% qilib qo'yamiz. Height. Demak, height'ga 100%. Saqlayn qildim. Xo'p. Demak, mana bizlarda o'zgardi. Ana endi bunga misol uchun hop, keling mana bu yerda o'lchamini ko'rib olaylik. Demak, bizlarda uning minimal visi 65 piksel ekan, demak, bunga hop, min vis 65 pikselni berib qo'yamiz. Saqlayn qilamiz. Demak, endi ko'radigan bo'lsak, mana bizlarda o'zgardi va bunda ham border mavjud. Buni ham borderni nanga tenglab qo'yamiz. Non va background colorga, background color colorga biz primary va color nozga light'ni berib qo'yamiz. Light. Saqlayn qilamiz. Demak, yo'q, bizlarda hozir secondary edimi? Bu adashmasam secondary. Xo'p, secondary deb nomlagandik. Xo'p, hozir bu yerda background. Hozir shoshmang, bu yerda biz nima deb nomlagandik? Qizilni shuni ko'rib olaylik. Variables ga o'taman. Demak, primary ekan. Xo'p. Demak, bu yerda primary deb yozib qo'yishimiz kerak ekan. Primary. Xo'p, saqlayn qildim. Demak, mana bizlarda o'zgardi. Xo'p. Demak, keling, mana bu kursor kelganda ustida pointer bo'lib tursin deymiz. Kursor, pointer. Xo'p, saqlayn qildim. Demak, mana kursor kelgan vaqt pointer. Xo'p, ana endi hozir biz bu yerda yozib ketaveramiz. Mana demak, bu davom etib ketaveradi. Mana ko'rib turibsiz, bu tarafga battning orqasiga o'tib ketadi. Buni qanaqa qilishni sizlar bilan oldindan ko'rgan edik. Hozir demak, buni maksimal minimal viza 65 piksel va salgina chap tarafga surishimiz uchun bir yana 10 piksel qo'shib, mana buni o'ziga padding right'ga bir 75 piksel berib qo'ysak bo'ladi. Padding right. Padding right. Demak, 75 piksel. Saqlanib qilamiz. Xo'p, ana endi yozib ko'radigan bo'lsak, xo'p. Demak, mana bizlarda chiroyli ko'rinishga keldi. Xo'p. Hozir bu cancelni bosamiz. Xo'p. Tab navigate qilib yuboramiz. Mana shu ko'rinishda. Xo'p. Keling, hozir bu yerda mana bu strongimizni shunchaki blok elementga aylantirib qo'yaylik. Display block. Xo'p, saqlanit. Mana hammasi joyida. Xo'p, ana endi keling, mana borderimizni olib tashlaymiz sizlar bilan. Borderni qayerga bergandik? Xo'p, border, border, border. Border qidirilmoqda. Mana border. Demak, borderni olib tashlaymiz. Demak, olib tashladik. Xo'p. Mana bizlarda bu qismini o'xshatib tashladik. Qoyil. Xo'p, ana endi keling, sizlar bilan shuni birato'la responsivligini ham qilib ko'ramiz. Buning uchun inspect ga o'tamiz. Demak, bizlarda kichiklashtiramiz. Demak, 1200 piksellar uchun normalda joylashgan.
Bunu biz tahminen 992 pikseller için klip görsek bulaydı. Hop. Maketimiz gördüğümüz şimdi. Makette bizlerde o bana bir yerde kuradigan bulsak belgileyimiz bunu. Hop bana bunu belgilerim. Ve bir yerden bunu belgileyimiz. Demek onun max vizi 700 piksel bularken. Demek 900 medya gördüğümüz şimdi. Hop. Medya. Demek medya bizlerde. Hop 992 piksel bo'lganda, demek container mana o'zi containerda o'zi 700 piksel bo'lganda bizlarda shu newsletter newsletter na o'zi ham bizlarda 700 piksel bo'lsin deymiz. Sahin qilamiz bitta, ko'ramiz natijani. Hop, bu yerda o'tamiz. Demak. Hop, hozir bizlarda bu g'alati ko'rinishga kelib qoldi. Ha, biz newsletterda o'ziga emas, bu yerda wrapperga beramiz. Wrapper sahin qilamiz. Ana endi o'zgardi. Mana bir tekis bo'ldi bu tarafini. Ko'rib turibsiz? Yaxshi. Xo'p, ana endi buni yanada kichiklashtiramiz. Xo'p, yanada kichiklashtiradigan bo'lsak, mana ko'rib olaylik. Bundan oldin, demak, kichiklashtirilgan vaqtimiz bizlarda mana bu subscribe'imiz pastga tushish kerak ekan. Xo'p. Demak, tushunarli. Demak, bu yerda buni yanada kichraytirib qo'yaylik. 768 dan pastroqqa tushirib qo'yaylik. Xo'p, 760 mana pastroqqa tushdi. Xo'p. Ana endi keling, buni 768 piksel uchun bu yerda ham yozishimiz mumkin. Misol uchun aytaylik, unga o'sha nimasiga yozadigan bo'lsak, xo'p. Mana pastroqdan yozamiz, keling. Bu yerdan. Demak, bizlarda newsletter wrapper. Xo'p, demak, bunga beramiz biz shunchaki flex flex direction flex direction column'ını beramiz. Hop, saqlanib. Demak, mana o'zgardi va bizlarda mana bu chap tarafga kelib turish kerak. Buning uchun align items flex start. Hop. Flex start. Saqlanib. Mana bizlarda yaxshi. Xo'p. Demak, bizlarda keyin qiladigan ishimiz. Xo'p, hozir bu yerda bitta narsani ko'rib olaylik yana. Demak. Xo'p. Demak, bu yerda bitta narsani ko'rib olaylik sizlar bilan. Xo'p. Demak, 280 piksel umumiy ko'rinishda. Xo'p. Demak, bu yerda newsletter wrapperga, xo'p, max viz 280 piksel. 280 piksel saqlanib. Xo'p. Demak. Bu yerda keling, hozir mana qish qilamiz. Mana bu kichik ekranlar uchun birinchi yozib olaylik, demak. Newsletter, newsletter wrapper. Xo'p, demak, mana shu subscribe'ni, xo'p, bu yerda newsletter shart emas, shunchaki subscribe'ni o'zini olamiz, subscribe. Xo'p, subscribe with 100% saqlanadi. Demak, ekranni kichiklashtiramiz. Ana bizlarda to'g'ri bo'ldi endi. Xo'p. Mana bu narsani hozir o'chirib tashlaymiz shart emas bizga. Xo'p, mana bizlarga endi joylashdi. Xo'p. Demak, hozir bu sizlarda konteynerdan tashqariga chiqib ketdi nimagadir. Xo'p, bu yerda ko'raylikchi. Xo'p, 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 xo'p. Demak. Saqlanib qilamiz. Xo'p. Hozir maketimizga o'tib bitta ko'rib olaylik bu yerda. Xo'p.
Bizlerde flag align flags da align items doğru yazdık. Bir yerde stil de doğru verdik. Stil de doğru verdik. Bir yerde hazır. Hemen de mouse'u buldum. Bana korun hazır bana demek. Demek şaşmayın. Hazır bu bizlerde alet konuş götü kaldı. Demek bu bu tarafta cöleş gerek. Biz hazır bana bu narsanı hata yazdık. Adaşmasın. Hop. Bir yerde demek align items bana bu narsanı hamur çöpte söyledik. Gelin. Hop. Sağlayın kıldım. Demek bizlerde dastapta şu halatı turuş gerek. Demek inspect kılalım şimdi. Şimdi küçükleştirip orada gelme olsak. Hop. Küçükleştiramız, küçükleştiramız, küçükleştiramız. Demek bizlerden ana maslaştı. Hop yana küçükleştiramız. Demek bizlerde biz hazır bana bu 768 pikselden pastı için yol. Ha biz bana bu numara ham alışmamız gerek bir yerde. Maxis belgen ki bir yerde. Bunu yazmadık ki etkence. Hop demek yine kaydeden yazışımız ki doğru keler bir yerde. Newsletter, newsletter, wrapper. Ho, bunu taşıyımız ve anayında bu şey flex direction column'ın anayında işleydi bizlerde. Bunu berip koymamız. Hop. Ve bizlerde keyin align items, align items. Demek flex start. Saklanit. Demek bana anayında o joyga düştü. Hop, ben kurtursuz. Hop, anayında gelin. Dastap ki baştan koyalımız. Demek bu ummi konuştu. Bunu küçükleştirip kelerimiz indi. Hop, küçükleştiramız, küçükleştiramız. Hop. Demek koyalımız bana. Ve yana azine küçükleştiramız. Bana bizlerde bu 100% egalari. Hop, şimdi bir de maketimizde otup. Bana bu orasidagi masofani koyalımız. Hop, gelin. Bana bu. Bunu belgiledim. Bu yukarıdan 76 piksel ve bana pastan neç piksel? 83 piksel eken hop gelin şunge berip ketemiz demek bu yerde en küçük bo'lgan vaqtda newsletter dozige newsletter padding hop yukarıdan 76 piksel 0 piksel pastan 83 piksel ve 0 piksel saqlayin qilamiz anaylik ko'ramiz hop demek bana bizlerde hemen söyledi. Hemen soğuşadı zor. Bana responsiyelik tükettik. Hop, anayını gelin. Sizlerle okuyan işimizde comment kılıp, push kılıp koyalımız. Hop. Bunun için biz market otamız, VS Code otamız. Bir yerden source control'ge bir listi basalımız. Ve bir yerde yazalımız. Create. Create. Added. Responsive. Responsive subscribe to hotel hop bo'ldi comment qilamiz va ketdi GitHub'ga mana sizlarga shu darsimizda biz maketimizda yana bir qismini responsivligi bilan tugatdik endi video darsimizda keyingi qismida sizlar bilan mana bu yerda yana bitta sliderimiz mavjud ekan. Shuni qilishdan boshlaymiz. Demak, keyingi darslarda ko'rishguncha.